Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Bugun sizlar bilan diyetim aligabodo kesishni o'rganamiz. Bizga kerak bo'ladigan narsalar: xrustal, abadok, sim va amburlar kerak bo'ladi. Ishimizni sim olib, abadokka ozroq o'rab olishdan boshlaymiz. Simimizga bitta xrustalni olib, yaxshilab burab olamiz va shunday davom etamiz. Ustiga biz patlar qo'yish uchun joy qoldirib ketyapmiz. Like bosib kommentariya yozish esingizdan chiqib qolmasin. Abadokka moslab patimizni qirqib olamiz va yopishtiramiz. Abadogimizni ochiq qolgan joylarini shodalar bilan bezatib olamiz.